Ushbu siz ko'rayotgan kichik laboratoriya Qoraqalpog'iston sharoitida yuksak va tuban Clariella vulgaris sub o'simliklarini ko'paytirish va ularni qishloq xo'jaligida qo'llash tijoratlashtirish loyihasiga tegishli. Loyiha rahbari Rustam Vasevara. Ushbu loyihani amalga oshirish orqali oqova va suvlarni tozalash va ikkilamchi suv sifatida aholi uchun foydalanish imkoniyati yaratish bilan bir qatorda qishloq xo'jaligi ekinlari hosil unumdorligini oshirishga mumkin bo'ladi. Loyiha uchun innovatsion rivojlanish agentligi tomonidan 1 milliard 700 million so'm miqdorida grant mablag'i ajratilib, bugungi kunda loyiha doirasida zarur inventar jihozlar xarid qilindi. Shuningdek, Paxtatosh tumanidagi gresdan chiqayotgan ifloslangan suvlarni tozalash ishlari amalga oshirilmoqda.